Ertalab xo'jayinimlar bilan urishib arazlab qolgandim. Boya hech nima bo'lmagandek kechki non kabob tayyorlayin deb yozvoribdilar. Mana sizga non kabob deb ichiga garmdorlarni to'ldirib qo'ydim. Ular umuman achchiq yemaydilar, bu ularga jazo bo'lsin. Nima bo'lganini oxirida ko'rsataman. Uni buni qo'yinglar, shu non kabobni retseptini sizlar bilan ham bo'lishib ketaman. Iliq suvga дрожжи, tuz, shakar, o'simlik yog'ini solib aralashtirib olasiz. Elangan unni qo'shib, yumshoqqina qo'lga yopishadigan xamir qilasiz va oshirish uchun yarim soat issiq joyga olib qo'yasiz. Oshib tayyor bo'lgan xamirdan 6 ta non yasab, duxovkaga pishirish uchun yuborasiz. Nonimiz pishgunicha kichkina somoncha to'g'ralgan kartoshkalarni qizib turgan yog'da qizartirib qovurib olamiz. Bu non kabobga umuman go'sht pishirib o'tirmang. Undan ko'ra Foodmax halol тушёнка go'shtlardan 3 ta bankasini ochib, skовородкада bir ozgina qizdirib olsangiz bo'ldi. 20 minutda non kabobimizni noni pishib chiqadi. O'rtasidan kesib, birinchi тушёнка go'shtlardan teramiz. Ketidan kartoshka, piyoz, тушёнка ni suvlardan quyib yuborsak bo'ldi, non kabobimiz tayyor. Xo'jayinim kelganlaridan keyin 1 minutga ham bormasdan yarashib oldik. Shuning uchun garmdorlarni olib tashladim. Qizlar, sizlar eringlardan alaminglarni qanaqa olasizlar?